Assalomu alaykum. Ya, o'rtoq boshliq. Abdurahmon, qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Qalay, yarashibdimi? Inspektor Abdurahmonov, hujjatlaringizni taqdim qilib yuborsangiz. Iya. Tushunmadim, qanaqa hujjat? Men qayerdan bilaman? Siz meni tekshirayotgan bo'lsangiz, qaysidir mashinada съёмка qilib turgan bo'lsangiz. Abdurahmon, seni hech kim sinayotgani yo'q. A bu mani mashinam emas. Menda hech qanaqa hujjat yo'q mashinaga. Vo, Xudoyim, buncha mehribonsan. Nahotki shu men kutgan kunlar kelgan bo'lsa. Rostdan hujjatingiz yo'qmi? Yo'q hujjati. Unda mashinani jarima maydoniga qo'yamiz hujjatlarsiz boshqarganingiz uchun. Sen qip-qizil jinni ekansan-ku, Abdurahmon. Qonun hamma uchun barobar, o'zingiz aytgansiz buni. To'g'ri aytganman. Hurmatli haydovchi, qarshilik ko'rsatmang. Bo'lmasa hozir naryad chaqiraman. Marhamat, tushing mashinadan. 37 28 ga. Tarixda bo'lmagan, o'z boshlig'imni jarima maydoniga qo'ydim.